Assalomu alaykum barchaga. Bugungi video roligimizda esa yana bir elektron kashilok to'g'risida gaplashamiz. Bu kashilokning juda ham katta imkoniyatlari bor. Birinchi navbatda Play Marketdan yuklab olamiz, so'ngra programmaga kiramiz. Kirganimizdan so'ngra o'zi to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatib qo'yilgan. O'qib tanishishingiz mumkin. Endi esa pastdagi chat tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra o'zimizni telefon raqamimizni kiritamiz va ro'yxatdan o'tib olamiz. Endi esa bu yerga galichka qo'yamiz, ya'ni o'zini qonun qoidalarga qo'shilganligimiz to'g'risida va dalil tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bizni telefon raqamimizga sapshena jo'natadi, ya'ni kod jo'natadi. Shu kodni bu yerga tergan holatda keyingi bosqichga o'tib olamiz. Mana keyingi bosqichga o'tib oldik. Bu yerdan esa shu programmaga doimiy ravishda kirish uchun biror bir parolni qo'yamiz. Va parolni takrorlaymiz. Takrorlaganimizdan so'ngra mana asosiy sahifasiga kirib oldik. Bu yerda esa telefonimizdagi hisobni doimiy ravishda ko'rsatib boradi. Ya'ni telefon mablag'ingizni kashilokka o'tkazishingiz mumkin. Buni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Buning uchun kashilok bo'limini tanlaymiz. Mana ko'rsatib qo'yilgan. Shuni tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda esa razresh tugmasini tanlaymiz. Endi esa bu yerda esa popolnit tugmasi ko'rsatilgan. Shuni tanlagan holatda hisobimizni to'ldirib olishimiz mumkin. Ya'ni sim kartangizda qancha mablag' bo'lsa, barchasini o'tkazishingiz imkoniyatini yaratib beradi. Birinchisi birini bosamiz va dalli tugmasini tanlab, tasdiqlab olamiz. Mana deyarli hisobimizga mablag' kelib tushdi. Ko'rishingiz mumkin, ya'ni yuqorida ko'rsatib o'tilgan. Mana xabari ham keldi. Qancha mablag' tushganligi to'g'risida. Endi esa bu yerda kashlok bo'limi ham joylashgan. Bu yerda siz o'sha turli xil karta orqali to'ldirishingiz mumkin, ya'ni milliy kartalar orqali to'ldirishingiz imkoniyatini beradi. Kartani qanday qilib qo'shishni ham so'ngra ko'rsatib o'tamiz. Endi esa bu yerdan mobilni bo'limini tanlab o'tamiz. Mana ko'rsatilgan. Tanlaganimizdan so'ngra barcha xizmatlarni ko'rsatib boradi. Yuqorida esa o'zingiz qidirmani topishingiz mumkin. Bu yerda esa mobilni bo'lim orqali ko'rsatilgan operatorlarga mablag' o'tkazishingiz mumkin. Past esa internet provayderlarga ham o'tkazishingiz mumkin va boshqalarga ham ko'rsatib qo'yilgan radio, televizor, gazeta va boshqa davlatdagi operatorlar ham ko'rsatilgan. Ko'rib turganingizdek, nomlari bilan qayd etilgan Afg'onistonda barcha operatorlarga o'tkazishingiz mumkin. Bundan tashqari O'zbekiston, Rossiya va boshqa davlatlarni barcha operatorlarga mablag' o'tkazishingiz mumkin, ya'ni hech qanday foiz olmaydi. Bu yerda esa elektron kashlok manzillari ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni o'zingizni mablag'ingizni shu elektron kashloklarga o'tkazib olishingiz mumkin. Endi esa ijtimoiy o'yinlar joylashgan va ijtimoiy tarmoqlarga ham o'tkazishingiz mumkin: VKontakt, Odnoklassniki, Moymir, Skype va boshqa bo'limlar bor. Bu yerda esa bookmakerski kompaniyalar ko'rsatilgan, shularga ham o'zingizni mablag'ingizni o'tkazishingiz mumkin va taksi usluglar xizmatlari joylashgan va bank xizmatlaridan ham foydalanishingiz mumkin. Ko'rsatib qo'yilgan foydalanish uchun o'zingiz qaysi biri kerak bo'lsa shuni tanlab o'tasiz. Tanlaganingizdan so'ngra shu mablag'ingizni shu kartaga o'tkazishingiz imkoniyati mavjud hisoblanadi. Endi esa boshqa hisobga mablag' o'tkazishni ko'rib chiqamiz, ya'ni boshqa operatorga o'tkazib ko'ramiz, ya'ni selni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra yuqorida operator nomi ko'rsatilgan telefon raqamini yozamiz va o'tkazmoqchi bo'lgan summa va dalli tugmasini tanlagan holatda o'tkazishingiz mumkin. O'tkazishdan oldin albatta o'zingizni kashlok bo'limingizni to'ldirib olishingiz kerak hisoblanadi. Yozamiz va summani yozamiz. Yozganimizdan so'ngra eng pastdagi dalli tugmasini tanlagan holatda o'tkazib olishimiz mumkin. Endi esa boshqa bo'limlarni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda esa mablag' o'tkazishingiz mumkin hisoblanadi. Ya'ni sizga boshqa davlatlardan mablag' jo'natilgan bo'lsa, shuni o'zingizni kartangizga o'tkazib olishingiz mumkin. Yuqorida esa sistemalar ko'rsatilgan, ya'ni qaysi sistema orqali sizga mablag' jo'natilgan bo'lsa, shuni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra, ya'ni bilamizki, mablag'ni olish uchun kod jo'natadi. Shu kodni bu yerga teramiz. Bu yerga esa summani yozamiz va qaysi valyuta bo'yicha sizga yuborilgan bo'lsa shuni tanlaymiz. Yoki kartani qo'shib olishimiz, yoki karta raqamini tergan holatda o'tkazib olishimiz mumkin va dalli tugmasini tanlagan holatimizda o'tkazish bo'limiga olib boradi. Shunday qilib o'tkazib olishimiz mumkin. Bu yerda esa schot bo'limlari ko'rsatilgan, perevodlar. Bu yerda esa
Moy kart, ya'ni o'zingizni kartalaringizni ko'rishingiz va qo'shib olishingiz mumkin. Qo'shish uchun mana bu plus tugmasini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra karta raqami, sanasi, ya'ni muddati va karta ortidagi 3 raqamni yozamiz. Nomi va qo'shib qo'yishimiz mumkin hisoblanadi. Ya'ni faqatgina milliy kartalar qo'shib olishimiz mumkin. Ya'ni biz shu kashlyokni faollashtirganimizdan so'ngra, ya'ni identifikatsiyadan o'tganimizdan so'ng to'liq foydalanish imkoniyatiga ega hisoblanamiz. Endi esa birinchi navbatda hisobni to'ldirishni ko'rsatib o'tdik va profil bo'limini tanlaymiz bu yerdan. Profil bo'limi orqali siz o'zingizning ma'lumotlaringizni to'ldirib qo'yishingiz mumkin. Tanlaymiz yuqoridagi qalamchani. Bu yerga esa o'zingizning nomingiz, familiyangiz, adress va pol, tug'ilgan sana va elektron pochta manzilini tanlab saqlab qo'yishimiz mumkin. Elektron pochta manzilini yozganingizdan so'ngra parol jo'natadi. Parolni terib tasdiqlab olamiz. Endi esa bu yerga esa o'zingizni suratingizni ham qo'yishingiz mumkin. Va asosiy sahifaga qaytamiz. Qaytganimizdan so'ng yangiliklar to'g'risida bu yerga xabar berib turadi. Yuqorida qo'ng'iroqcha belgisini ko'rib turgan bo'lsangiz va o'zini nastroyka bo'limi joylashgan bu yerda tanlab kuzatib borishimiz mumkin. Tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda ta'kidlab o'tmoqdaki, biz o'sha to'liq foydalanish imkoniyatiga ega emas hisoblanamiz. Agarda siz kashlokdan to'liq foydalanmoqchi bo'lsangiz, o'sha sel shirkatlariga o'zingizni, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan borganingizdan so'ngra faollashtirib berishadi. Hech qanday sarmoyasiz. Endi esa nastroyka bo'limini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda o'zingiz qo'ygan parolni o'zgartirishingiz, tilni o'zgartirishingiz imkoniyatini beradi. Endi esa yana boshqa bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Programma haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Mana ko'rsatib qo'yilgan programma savollarga javob olishingiz va bu yerda esa o'zini qonun qoidalari to'liq ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni limit qancha mablag' o'tkazib olishingiz mumkinligi va bank haqidagi ma'lumotlar ham ko'rsatib berilgan. Oddiy va qulay hisoblanadi. Hech qanday foizsiz boshqa hisoblarga ham mablag' o'tkazishingiz mumkin. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga podpisa tugmasini bosing, like bosing, keyingi videolarga chaqirib qolaman.